Hazır masjidda bitta ish qilaylik. Mana Aha. shu akamiz ham biroz harakat qilibdilar. Mana shu ikkinchi o'rinda yak. Ha. Keling shunga ham bitta drabilka beraylik mana shu akamizga ham. Mana shu yerga soladi, berilar ham ortmasdan. Bitta-bitta qilib solaveradi. Juda ham qulay demoqchiman ishlatishga. Drabilka olasizmi yo pulini olasizmi? Ya men drabilka olaman, puli kerak emas. Ha, puli kerak emas. Qulloq bo'lsa, aslida nega drabilka? Va endi siz umra safarini qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Mana Made in Germany. Uyingizgacha olib borib berib, to'kka ulab turib, ishlatib, ko'rsatib berishgandan keyin pullarni olib kelishadi. Bugün bizde kuvançlı gün. Sebebi ötken gelge çıkarken videomuzdan bir abonacımız indi. Bana şimdi Tornado Universal Drabilkalarga ega bo'lishlari mümkün. Ve o qolipni bugün aniqlaymiz. Ve xudo xolisi ishonamanki u insonga mana shu Tornado Universal Drabilkalari yetib boradi va u joylarni ham bitta video qilib chiqarib beramiz. Nodirbek assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Rahmat. Kayfiyatlar qalay? Zo'r rahmat. Xo'p, bugun egalariga topshiramiz va bu yerda drabilkalarning universalligini va ustunligini nimalarini aytib o'tib ketamiz. Xo'p. Men o'zim biroq sizga qisqa videoda videoning ichida obzorni qilib beraman va u yog'ini Nodirbekni o'zlariga topshiraman. Universalligi nimada? Qo'li quruqni ham chiqarishligida, don dun u narsani bemalol chiqarishlik. Ko'rgan bo'lsalar, shlaka blokni hamma narsani ham chiqarib ko'rdik. Bolt-gekalarni ham chiqarib ko'rdik. Va bu mahavikli bo'lib, misol uchun tok ertaga past bo'ladi, misol uchun bilasizlar, svet o'chish holati, tok pasayish holati ko'p bo'ladi. Ana shu momentda ham bitta aparatga kirib olgandan keyin o'tingizni chaynamasdan yutib yuboradi. Ana shuning uchun sizlarga Tornado drabilkalarini va yana bitta eng afzalligi O'zbekistonda istalgan nuqtasi Xorazm bo'ladimi, bu yog'i Surxondaryo bo'ladimi, bu yog'i Andijonda Xonobod chekkasi bo'ladimi, qizig'i yo'q. Uyingizgacha olib borib berib, to'kka ulab turib, ishlatib, ko'rsatib berishgandan keyin pullarni olib kelishadi. Qalay? Va yana bitta zo'r xabarimiz bor sizlarga, bu albatta like arziydigan bo'ladi. İnşallah 2024 yakuniga, ya'ni dekabrga, mana uzun noyabr kirib keldi. Noyabr, dekabr 2 oy vaqt qolyapti. 2 oy vaqt ichida xarid qilgan inson hammalari ro'yxatga yoziladi. Kim, qayerdan, ism, familiyalari, nomerlari va drabilka xarid qilishgani yoziladi va shu tariqa 2024-yil oxirida, dekabrning oxirlarida biz g'olibni aniqlaymiz va endi siz umra safarini qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Yoki kimdirgadir sovg'a qilishingiz mumkin bo'ladi. Albatta. Biz endi yangilikni qildik, xudo xolasa. Tornado jamoasi bilan birgalikda biz endi drabilka emas, bitta umra safariga bir kishini mana shunday yaxshi muborak joylarga jo'natishlikka ahd qildik va shuning orqasidan ham savobga ham erishishni niyat qilishgan va albatta niyatlarni Alloh ko'rguvchi yetkizsin. Sizlardan bitta like, agar mana endi xarid qiladigan bo'lsangiz, shu omadlilar ichida siz ham bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Demak, bittadan like bo'lsamiz va bularni hozir tanishtiramiz, g'olibni aniqlaymiz. Birgalikda gapim uzayib ketdi, lekin to'g'ri tushunasizlar, chunki hozir g'olibni aniqlash vaqti kelyapti. Shuning uchun hayajondaman. Bo'lmasa, buni boshlang. O'zingiz bitta obzorini qilib bering. Xo'p, men birinchi bo'lib ko'p savol bo'ladigan nimalarga javob bermoqchiman. Gaplarga siz javob berib o'ting. Sizlarga javob beraman. Aha. Xo'p, nimaga buni bo'lti 4 ta, nimaga buni kulchda qatir bo'shatish kerakmi degan savol bo'ladi har doim. Buni sababi shundaki, 4 taligining sababi mod tepasidagi qopqog'i g'ib bekiladigan bo'ladi bu. G'ib bekilgani hisobiga mana shu yerlardan nima qo'ymaydi, chang, pang, boshqa narsa qo'ymaydi. Bir rezinkasi ham bor. Rezinkaga g'ib yopish. Buni 2 taqa bering deydi bittasi odamlarda, 3 ta qilib bering. Erinchoqlik sifatida. Yo'q, buni 4 ta qilsa zo'r bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Mana atroflaridan chang qo'ymaydi. Havo yo'nalishi faqat mana shu bir tomonga qarab yo'naladi. Drabilkani ishlab chiqarish tezligi yana ham oshadi. O'shaning uchun men doim 4 ta bo'lt qo'yaman har bitta drabilkamga, chunki g'ib bekitish uchun. Endi buni inson uchun xavfsizligi. Birinchi ochiqda xavfsizlik tursa kerak menimcha. Mana buni olib kelib ko'rsa, o'zingiz xohlasangiz ham pichoqqa qo'lingiz yetib bormaydi. Mana bu yerda turibdi qo'lim. Bu
pichoq qo'li yetib bormaydi, o'zingiz xohlasangiz ham. Pichoqdan ancha uzoqroqda turadi bu. Mana gavdaga qarab turib, men misol uchun bo'yim nochiroq deydigan bo'lsa, mana qo'l uzun bo'lgani bilan mana agar men o'zimni tashlasam borishim mumkin, lekin masal uchun mana bunday qilib o'tqa turgan bo'lsa, mana bunkerdan yo'g'i o'tgani yo'q. Shuni hisobga olib qo'yasizlar. Bezopasnost bor u tomonlama. Xo'p, keyinchi endi mana shu yerda mana vozdiq degan narsamiz bor. Men buni vozdiq deyman. Ko'pchilik har xil nom bilan qopqoq deydi, boshqa deydi. Biz bu vozdiq sababi mana shu yerdan bu havo tortadigan joyi bo'ladi bu. Dompon chiqaradigan mana shu yerdan havo tortadi. Ha. Xo'p, endi buni legirovkasi bo'ladi mana zaslonka. Zaslonkasi. Mana shu zaslonkasi bo'ladi. Aha. Mana ochilib yopiladigan zaslonkasi. Endi buni yana bitta eng yaxshi joyi fishkasi. Fishkasi. Fishkasi ham noto'g'ri bo'ladi. Masalan, bizning pichoqlarimiz eng original pichoqlardan bo'ladi. Mana germanskiy pichoq, oq pichoq bo'ladi. Original pichoq demoqchiman. Bizning pichoqlar 7 yildan 10 yilgacha ishlashiga qarab turib, odam ishlatishiga qarab effekt beraveradi. Xudo xolasa yetaveradi. Mana Made in Germany. Shunaqa. Aha. Xo'p, maxavikli bo'lganligini hisobiga bu bir marta oborot olgandan keyin siz don solasizmi, boshqami? Bu uzoq vaqt aylanishi va pastlikda ham yaxshi ishlashi. Endi past deganimizda nechchi endi ishlash kerak? Xo'p, 175 dan baland bo'lsa yaxshi bo'ladi. Iloji bo'lsa 180 dan tepada yuqorida ishlatsa, unda yana ham ko'proq bo'ladi. Xo'p, endi yana bitta narsani aytib o'tib ketay. Ayting, qani? Mana shu mana o'rtasiga bunaqa narsalar qo'yganmiz biz mana. Xo'p, 5 ta qo'yiladi. Nima deydi? Sim qo'yiladi. 8 sim qo'yiladi. Bu nimaga qo'yasizlar bu qovurg'alarini? Deb ko'pchilik savol beradi. Buni sababi donga bo'ladi. Donni mana shu yerga kelib uradi. Ha. Drabilkani nima deydi? Mana ishlab chiqarish donni tezroq ishlab chiqar, tezroq maydalashiga yordamchi bo'ladi mana shu qovurg'alar. Urilib maydalanadi-da. Bu yerda ozgina o'zi fizika qonunlari ham ishlaydi. Shunaqa. Xo'p, endi mana shu o'tdagi to'sqichi. Mana bu yerda olib kelsangiz videoda mana shu yerda bitta to'sqich qo'yganman. Buni sababi setga qo'yiladi, masalan, donga setga qo'yiladi. Makkaga shunaqa setga qo'yilganda bu setkaga yordamchi vazifasini bajaradi. Setkani bu yoqqa urib yormasligiga, boshqaga yordamchi bo'ladi bu. Masalan, Makka marday bo'lsa, bu yoqqa urib yorishi mumkin. Setkani qishaytiradi, boshqa qiladi. O'sha bunga yordamchi bo'ladi. Ikkinchi vazifasi, ikkinchi vazifasi bu molga, masalan, molga somon chiqaradi yoki bo'lmasa poya chiqarish mumkin. Molbob qilib chiqarib beradi. Mana shu o'rtada bo'lganligi uchun, o'rtada bo'lganligi uchun ham setka vazifasini ham bajaradi. Aha. Endi kelib bitta nazar solib qo'yasizlar, mana bu qalinligini ko'rib turib baho berasizlar. Sababi bular mana shu aynan mana shu qozoni deb qo'ysak ham bo'ladi, to'g'rimi? Qozonida jarayon mana shu yerda bu aylanadi va bu yerda maydalash ishlari oborilganligi uchun asosiy ish bu yerda bo'lganligi uchun bu yerda o'sha turbadan foydalaniladi. Albatta. Xo'p, mana bu yerda misol uchun yuqoroq, bu misol uchun ushlab turish uchun, mana bu yo'naltirib berish uchun asosiy jarayon mana bu yerda bo'lganligi uchun ana shu yerga fokus qaratilgan. Bu tomoni misol uchun ko'pchilik aytadi, yuqalistan ekan yoki boshqa. Bu akalar bitta narsani to'g'ri tushunadi. Shu doningizda yoki o'tingizni ushlab turish uchun va udobni bo'lish uchun qilingan. Bo'lib ham yangilislardan qilinadi. Mana o'zlaring ko'rib turib, xudo xolasa bir ishlatib ko'rganlar juda yaxshi biladi. Maza qilib ishlatib yurishibdi. Endi, aha. Hozir bitta iltimosim bor. Bizi drabilkani iltimos faqat boshqa drabilkalar bilan aralashtirmanglar demoqchiman-da. Masalan, ko'pchilik aytadi, u sizni shogirdingizmi? Bu bundan olodim, bunaqa chiqyapti. Bunaqa bizi faqat drabilkalar mana shu Tornado brendi asosida mana shu nomerlarda ishlab chiqariladi. Aha. Xo'p, nomi Tornado, boshqa o'zgarishlar yo'q. Misol uchun Tornado bo'lmagan, A bo'lgan. Shuni hisobga olsalaring bo'ldi. I nomerlar mana qo'yilgan. Xo'p, endi dastavkamiz o'sha aytib o'tganimizdek to'ppa to'g'ri. O'zbekiston bo'yicha xohlagan joyigacha dastavkasini qilib beramiz. Uygacha olib borib, ishlatib, yurgizib, ko'rsatib, ko'ngillari xotirjam bo'lganda pul sanaveradilar. Keyin men Xorazm bilan Qoraqalpog'istonlik og'alarchi. Xorazm bilan Qoraqalpog'istonga ozgina puli qo'shilib qoladi, lekin u yoqda qancha qo'shiladi? 3 million 200 ming so'mdan bo'ladi. O'z drabilkamiz narxi 3 million. Aha.
Fakat Xorazm bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi ichki uzoqroq bo'lganligi uchun qo'shilib qoladi. Lekin o'shanda uygacha dastavka qilib ovorib yetkazib beramiz. Ag'dan ko'ngillaringiz xotirjam bo'ladi. Yo'lda bo'ladimi, misol uchun tog'da bo'ladimi, yetkazib beriladi, to'g'rimi? Ha. Endi men hozir nima deydi, aralashtirmanglar, adashtirmanglar deganim sababi men har birta mana shu pichoqlarni ham o'zini qo'yish nimasi bo'ladi-da buni. Masalan, pichoqlar teskari qo'yadigan joyi bo'ladi, o'ngga qo'yadigan joyi bo'ladi. O'sha tomondan bu har birtasi o'ylab chiqilgan. Hozir boshqa drabilkalar bilan nima bo'lsa, ular farqi yo'q. Masalan, bunaqa joyda 3ta pichoqlilarni ham ko'rdim, bunaqa joyiga masalan, balki sharabarasi to'la bo'ladi mana. Buni sharabara deydi, donni uradigan. Shu uchun men aytib o'tib ketyapman. Men hech kim brendini yerga urish maqsadim ham yo'q, boshqa bunaqa niyatim ham yo'q. Shunchaki aralashtirmaydi. Bizniki faqat Tornado brendi ostida ishlab chiqariladi. Xo'p, demak, narxlarni aytib o'tdik. Siz donli xohlaysizmi yoki faqat somon yoki beda mana shunaqa narsalar chiqarasizmi? Xohlasangiz bu variantidan, xohlasangiz mana bunday varianti bor, pushka varianti. Ushbu pushka variantini Jamshidga sovg'a qilib yuboraylikmi-kin? Xo'p. Xo'p, bu narsani hozir ko'radigan bo'lsangiz, ichki motori hamma yo'g'i bir xil, motor kilovatlari. Motor kilovatimiz titan motor bo'ladi, 3000 oborot bo'ladi. Titan motorimiz kilosi 25 kilo bo'ladi, o'zini kilosi. Motor pazda uzunligi 13,5 santimetr bo'ladi. Buni qolgan videolardan ochib ko'rsatib, polni obzor qilib ko'rsatganman. Keyin titan motor deganimda nima demoqchiman? Titan motor O'zbekistonda hozir eng oldi motorlardan bo'lib turibdi. Liboy motor bilan bellashaveradi. Kerak bo'lsa har qanaqa motordan titan motorimiz kuchli bo'lib turibdi. Nomerading. Men o'sha bizdan drabilka oladigan akalarga, boshqalarga, chorvador aka-ukalarimizga eng oldi narsalarni olib kelib qo'yaman. Oddiy yaka bo'lti bormi, motori bormi, hammasini eng oldisini olib kelib qo'yaman. Pichoqdan tortib motorigacha. Xo'p, buni qulayligi, xohlasangiz tikka variantda, xohlasangiz mana bu yerga, mana bunday turib, bel og'rib qolmasin desangiz. Shu variantda bemalol solsangiz bo'ladi. Endi don paytida mana bunday qolasiz. Buni narxi bir xil chiqadi. Narxi bir xil. Xo'p, xohlang bundan tanlang. Endi siz ko'proq misol uchun don chiqarasizmi yoki o't chiqarasizmi? Shuni bitta hisobga olib turib, ikkalasidan bittasini tanlayverasiz. Narxi bir xil, narxi o'sha 3 million so'm. Faqat Xorazm bilan Qoraqalpog'istonga buni narx qo'shilishi mumkin. Bo'lmasa, keling buni bir chiqarib ko'rsatishdan avval o'tgan galgi videomizga kirib o'tamiz va kirib turib g'olibni birdan aniqlab va undan keyin xohlasa u yog'iga chiqarishni boshlaymiz. Albatta. Nima deysiz? Bo'laveradi. Xo'p, o'tgan galgi videomizga endi kirib o'tadigan bo'lsak. YouTube'im qani menim YouTube. Xo'p, YouTube. Demak, перейти канал. Так. Qancha bo'ldi chiqarganimizga? Bir oy bo'ldi. Bir oy bo'ldi. Demak, videolarimiz mana Sardor uzda kirib ko'rishingiz ham mumkin. Hop, drabilkalar. Mana shu bo'lish kerak-a menimcha. Xo'p. Mana shu menman. Xo'p, o'tgan safar ham aytganmiz mana ko'ryapsizlar, bu yerda kim ota-onasini yaxshi ko'rsa, bitta like bossin deyilgan ekan. O'zi aytganmiz, ko'p like bosgan inson birinchiga chiqib qoladi. Undan keyingi insonimiz avvalo hammani chorva mollariga baraka bersin, uyida kamida 10 tadan hayvoni bo'lsin. Drabilkalar ko'p, chorvadorlarning orzusi hamma shunday tornadodan olish nasib qilsin. Ilohim Sardor uz jamoasiga omad tilayman. Rahmat. Shunday kerakli videolar tez-tez chiqarib turing. Xo'p bo'ladi. Xo'p, undan keyingi layklarimiz 6 ta. Xo'p, 2 ta, 3 ta, 5 ta, ana shunaqa atrofida bo'lgan ekan mana. Bu yerda bitta narsa bor, YouTube'da eng ko'p layk yiqqan insonni birinchiga chiqarib qo'yadi. Mana bitta ko'rsam bo'ladimi? Bemalol ko'rib o'zingiz alay qilsangiz bo'ladi. Mana 62 ta like qilibdi-da. 62 ta. Qolganlari shu 5 ta, 6 tadan bo'lgan. Xo'p. Mana keyin atyutlardan bir ko'rib chiqaylikchi. Ota-onangiz yaxshi ko'rsangiz, o'zingiz ham o'zingiz yordamchi. Okay deb qo'yishdi. Xo'p, bu yerda ham
yağda kitken komentariyalar ve hazır mesle teşkilleri ben şu akamızdan biraz hareket kuttular başı ikinci orunda ya ha kene şunya bitte Drabilke bereyli başı akamız gel Mansur Bey akamız gel Mansur Bey Mansur Bey ve Habur ha bu yerde bundan keyingi sim akkauntlarga o'tamiz. Asliddin Nazarov deganlari. Asliddin Nazarov juda zo'r mana omad kommentariyalar oldin yozishgan bizga. Va bu yerda endi o'tib ko'radigan bo'lsak, Asliddin Nazarov. O. Qalaysiz endi? Nomerlarni yozib qo'yibdilar mana opisaniyaga. Hozir agar nima bo'lsa telefon ham qilamiz. Telefonsiz o'zingiz qiling, o'zingiznikidan bo'lsa. Barabir yaxshiroq bo'lgan bo'lardi. Xo'p, Asliddin Nazarov akamizlar mana nomerlarni ham yozib qo'yganlar. Qulluq bo'lsin Drabilkalar aka. Qulluq bo'lsin aka, birinchi o'rinda. Xo'p, bularni yana bitta aligilari bo'ldi. Akamiz nomerlari 88lik ekan. Tak, 88lik. Ya'ni yo'q, shunda. Xo'p, 875. 84 80. Bismillah. Громкая хуйня, не дай. Ага. Чакар япты. Номер ушу ушу, ана. Миндаем шу. Номер хуп пуйген ла. Инде, у номерлар ишледим его мы білмейм, а? Лекин, ана, телефон кылып, хазы біламыз. Demak, Asliddin aka, bizda ushbu videoni pastidagi nomerga aloqaga chiqishingizni va ushbu videoda siz g'olib bo'lganingizni tasdiqlab berishingiz shart. Chunki biz hozir siz qo'ygan nomeringizga biz aloqaga chiqdik, bog'lana olmadik nimagadir. Saqlang qilib qo'ying akamizlarni. Xo'p, mana nomerlarni qo'yib o'tib ketdik. Bu yerda YouTube kanallar, Telegram boshqalarim qo'ymaganlar, faqat prosto kanal sazat qilib qo'yganlar xolos. Xo'p, undan keyingisi, undan keyingi akamizni aniqlaydigan bo'lsak, bu endi asli ligida yo'q edi, po plani yo'q edi. Po plani yo'q edi. Xo'p, undan keyingisi 62 like yiqqan Mansurbek Vahobov ushbu akamizni kanallarga kommentariyalar yozgan. Demak, bu akamizlar nomerlarni qoldirmaganlar. Faqat bitta narsa bor, adashmasligimiz kerak. Mana bu yerda mana yozilgan ha. Mana shu raqamlini aniq tasdiqlab berishlari shart bo'ladi. Har bitta chiziqchasi yu. Mana kimdir misol uchun Vahob deb turib past chiziqchasi 9 yil qilib olishi mumkin. U narsa o'tmaydi. Biz har birini mana Asliddin akamizni-yu, buni-yu mana skrinshotini qilamiz va aniq aniqlaganimizdan so'ng Mansurbek Vahobov agar siz ushbu videoni ko'rib turgan bo'lsangiz, men aniq ishonib aytamanki, ko'p like yiqqaningizga ushbu videoni kutib turgansiz. Mana sizga ham buyurib nasib qilsin, xudo xolasa xohlang, mana bunday qilib turib, pulini oling deganmiz o'tgan safar. Xohlang pulini oling. Xohlang Drabilkani oling, mana yaxshi kunlaringizga ishlating. Xohlang kimdirgadir sovg'a qiling. Bu endi sizni molingiz hisoblanadi, uni hadya qilasizmi, sotib yuborasizmi yo pulini olasizmi? Bu xohsizda, to'g'rimi? Mansur bey aka, men hozir sizni yozgan kommentariyangiz tagiga nomeringiz yozib yuboring deb yozib qo'yapman aka. Nomerni yozsalar YouTube qabul qilmaydi. YouTube qabul qilmaydi. Shuning uchun bizga aloqaga chiqib yuboring deb yozing. Ha, albatta. Va mana shuni aniq o'zlarining telefonlarida sizga video qilib ko'rsatsalar, rasmda Photoshopda o'xshatish mumkin-da. Ha. Shuning uchun videoda aniq aka mana deb turib sizga shunday premyerda yoki vizib qilib turib tashlab bersalar. Xo'p, Asliddin akaga ham yozib qo'ydingizmi bizga aloqaga chiqib yuboring deb? Yo'q, Asliddin akaga. Asliddin akaga ham yozib qo'ying bizga aloqaga chiqib yuboring deb. Hozir. Yana bir marta o'qib ko'raylikmi, ha? Oxirgi variantda? Ha, oxirgi marta. Agar bo'lmasa, keyin bizga aloqaga chiqib yuboring deb yozamiz. Asliddin aka, chaqirdi. Gaplashasizmi hojak? Gaplashamiz, gaplashamiz. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Alo. Assalomu alaykum.
Aleyküm assalom. Charchamayapsizmi? Rahmat, Xudoga shukr. Aslidan kim ismingiz aka? Ha, mening ismim Aslidan. Ha. Biz mana tornado drabilkalarini chiqargan edik. Kommentariyada sizni o'sha akkauntingizda qoldirgan ekansiz nomerlaringiz. Shu orqali sizga telefon qilib turdik. Bo'ldi. Xo'sh ekansizmi? Ha, menman aka. Bo'ldi. Charchamayapsizmi? Reklamalaringizni ko'rgandik. Aha. Kommentariyaga yozib, tarovga qiziqishimiz bor. Ha. Qiziqib turamiz. Aha. Layiklar yiqqandik. Aha. Aslida aka, familiya Nazarov chiqadimi? Familiya Nazarov, ha. Aha. Xo'p, aslida aka, bu yerda o'zingiz nima ish qilasiz? Men o'zi aslida katta o'qituvchi. Ha, o'qituvchisiz, ha? Ha, o'qituvchiman. Aha. Qiziqishim shu mol boqishga, hobby qilib turaman. O, juda ham yaxshi. Aslida aka, qayerdan bo'lasiz? Men Namangan viloyati Mingbuloq tumanidanman. Namangan viloyati Mingbuloq tumani. Qayerdan Mingbuloq tumanida? 42 qishlog'idan. 42dan. Namangan viloyati Mingbuloq tumaniga ketyapti ushbu drabilkamiz. Xuddi haligidek bo'lyapti-ku. Ajoyib bo'lyapti. Uyushtirganini bilyapti. Men o'zim Namangan viloyati Mingbuloq tumanining Jamoshoy Center markazidanman. Aslida aka? Ha. Siz bilan oldin ko'rishganmizmi, ko'rishmaganmizmi aka? Yo'q, biz ko'rishmaganmiz-ku, lekin men sizni reklamalaringizni doim kuzatib turaman-da. Ha, qalban birgasiz men bilan, ha? Voy bona. Gap yo'q. Yashang, yashang aka, gap yo'q aka. Boya sizga ikki marta telefon qildik, tushi bo'lmadi. Qaysi maktabda ishlaysiz? Men 47-chi maktabda ishlayman. 47-chi maktabda. Ha. Hali xuddi o'zimga yon bosganday bo'lib qoldim bor-ku hozir. Yaxshi bo'ldi aka, bo'lmasa sizga kommentariya yozmadik. G'olib aniq Namangan viloyati Mingbuloq tumaniga ketadigan bo'ldi. Dastavkasi bilan aka sizga yuzga borib, ovora yurgizib ishlatib beraman. So'rangchi, drabilka olarmikan? Drabilka olasizmi yo pulini olasizmi? Men drabilka olaman, puli kerak emas. Ha, puli kerak emas. Qulluq bo'lsin, aslida nega drabilkalar? Sog' bo'ling, salomat bo'ling aka. Yaxshilar, rahmat. Gap yo'q, rahmat aka. Rahmat. Ha. Rahmat. Xo'p. Hatto bo'lsin, topkanlaringga xudo baraka bersin. Yo'llaring bexatar bo'lsin. Xush qallaring bilan qo'sha qaringlar. Bizga o'xshab 80 dan oshib yuringlar. Umrlaring uzoq, rizqlaring ortib bo'lsin. Topkanlaringga xudo baraka bersin. Hammamiz sog'-salomat turib, yo'llaring bexatar bo'lsin. Alloh akbar. Barakallar. Ko'p yashang. Mana bu tornado drabilkamizni ashaddiy yana ishqibozlari, chorvador aka-ukalarimiz. Mana akamizga o'tgan safargi videolarimizda yutib qo'yadi. Mana bu akamiz mana yutib oldi tornado drabilkalarimizni. Mana bu akamiz Hattansaka. Rahmat. Namangan viloyati Mingbuloq tumanida 47 qishlog'idanman. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanidan akam yo'q keldi. Olib keldi, mana ishlarda yurgizib berdi aka, ko'ryapsizmi? Ko'rdim ularni. Yashanglar, rahmat. Mana chiqarib berdi. Bu akamiz bizni chanaqali qarindoshimiz, yo ammam o'g'li, tog'am o'g'li biz. Mana begona. Bir-birimiz bilan birinchi marta ko'rishib turibmiz akamiz bilan. Xuddi shunday. Shunda aka, drabilkamiz haqida qisqacha bir fikrlaringizni gapirib o'tkazsiz. Drabilkalarni olib kelib berishdi. Ishlatib ko'rdik. Quvvati ham juda kuchli ekan. Chiqarib ko'rdik, nimada o'zi hozir olib kelgan pressimizni nimada chiqarib berdim. Menga juda ham yoqdi. Mol menimcha chaynamasdan ham yutsa kerak. Yashanglar, rahmat. Sog'lomlar, rahmat. Yashanglar. Mana taqdirlar. Bormi ishga to'g'rasiz, Alloh xolasa. O'zim ishlarim doim kelishaversin. Qo'lovni oldim. Alloh rahmat. Rahmat, rahmat. Xo'p, salomat bo'linglar aka. Xo'p, g'olibimiz aniqlar. Nomerlarni saqlangni qilib qo'ying. Ha, keyin ikkinchi g'olibimiz xudo xolasa aloqaga chiqqanlar Mansurbek. Mansurbek 61 ta layk bilan 62 ta. 62 ta. 62 ta layk bilan ikkinchi o'rinda oldilar va ularga ham Nodirbek tomonidan gap yo'q. Bo'lsa 62 ta layk yig'ish ham oson bo'lmasa kerak. Bo'lmasa harakat qilganlar ekan ularga berdik. Qalban mana sizga xudo xolasa Nodirbekni o'zlarining tashabbuslari bilan 3 million so'mga turadigan drabilkani dastavkasi ichida yetkazib berishadi. Endi siz bilmayman qayerdan chiqasiz. Balki siz ham Mingbuloqdandirsiz. Balki bilmayman Farg'onadan yoki Buxorodan.
Ve g'olibimizni video qilib tashlab beradilar va ushbu akamiz ham tashlab beradilar. Videolarini alohida Instagramimizga yoki short videolarimizga qo'yib o'tib ketamiz. Ko'rib o'zlaring bir alik qilib qo'yasizlar, like bosib qo'yasizlar. Xo'p, keyingi videolarimizni aytib o'tganimizda Umra safarini aynan siz yutib olishingiz mumkin bo'ladi. Faqat sharti kommentariyaga o'sha odam yaxshi nima fikr yozgan bo'lishi kerak bo'ladi. Xo'p, va bizdan xarid qilingan bo'lish kerak. Bo'lmasa ishlatib ko'rsatib beramiz. Ishlatib yurgizib hammasini. Hozir videomiz cho'zilib ketmasin. Hammasidan oz-ozda mana somon yerim bor. Chiqarishini ko'rsatib beraylik, ha. Chiqarishlarini chiroyli qilib ko'rsatib yurgizib o'tib ketamiz. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Birinchi bo'lib qo'yib qilib chiqaraylik mana. Qo'yib mayda qilib chiqaramiz. Har xil qilib bosaveraylik yozini. Qani bismillah. Hop. Birinchi bo'lib somonimiz. Chiqargan mahsulotimiz. Bu somonimiz bemalol silusga ham aralashtirsa bo'laveradigan darajada. Endi sal mayinlik qilsa, setkasini olib qo'yib, setkada chiqardim, mayin setkada. Setkasini olib qo'ysa yana bir yil qilib chiqaraveradi. Xo'p. Mana ichida endi yering qolgan bor, beda ham bor buni ichida. Aha, asarti bo'ladi. Xo'p, endi bunimizda makka marday burumuzda bug'doy bilan makkani aralashtirib qo'yganman bu safar. Faqat buni bitta udobniy tomoni bor. Udobniy tomoni shundaki, mana shu yerga makka mardayini to'ldirib olib turib, bemalol yerdan olib solishi shart emas. Mana shu yerga soladi, berilni ham ortmasdan bitta-bitta qilib solaveradi. Juda ham qulay demoqchiman ishlatishga. Qani bo'lsa bitta yurgizib ishlatib ko'rsatib beraman. Ya bitta-bitta yurgizib olamiz. To'xtab turinglar. Endi bug'doyimiz. Buni o'chirib turar. Men bitta narsaga hozir e'tiborlaringizni tortmoqchiman. Akalar, hurmat, bizni tomosha qilib turgan akalar, drabilkamizni mana atroflarini bitta ko'rib olinglar. Mana birorta ham chang qo'ymaydi buni atroflaridan, u yerdan, bu yerdan. Bunga agar o'ziga konkretni qilib chiroyli qilib mana salafanning ichiga kiradigan qilib joy qilib olsalar, ustoshlar ham hattoki chang ham bo'lib qo'ymaydi. Shu tomondan juda ham qulay bu drabilkamiz. Tepasi to'rburchakli drabilkamiz. Mana shunimiz mardayli makkali mardayli makka. Mana bemalol atalarga ham bo'laveradi, qo'yga ham mazza qilib qo'ylar yuvaradi.
Şu endi bundan keyin bug'doyimiz mana shunday qilib aralashtirib qo'yganman. Hozir buni bitta chiqarib ko'rsatib beraman. Buni yana bitta qulay tomoni o'zini to'kiga qarab ishlataveradi. Masalan, kuch kelsa mana shu yerda zasmokasi bor, ochib yopib bemalol relegerovka qilsa bo'laveradi. Qani hozir yurgizamiz. Bismillah. Drabilkani ovoziga ham e'tibor berishlaringizni so'raymiz. Qo'ni qo'shniga yo boshqalarga xalaqit qilmaydi bu drabilka. Bemalol ovozi ham juda ham past ishlaydi. Daha halası drabilkalarımız yanıdan, başka cahaydan çay koymaydı. Koysa bana şu koptan çıkıyordu da bana karadı. Yanıdan çay çıkmaydı biz drabilkalarda. Şu tamamen cüdeyim kulağı kılıp insanları işletişe faydalı kılıp işlet çıkarıyoruz. Daha halası. Melisiz? Kopboya benim hala başka işini kılıp yükseğen böyle uğradı. Hazır drabilkamız kamligiga e'tibor bermaysizlar. Hozir ozgina ulgurmayapmiz. To'g'risi, ulgumi nima deydi? Drabilkalarimiz juda ham talamon bo'lib sotilib ketishdi. Davom qilyapti, davom etyapti. Shu o'rinda bizni qo'llab-quvvatlab turgan, bizga kommentariyasi bilan yo duosi bilan nima deydi? Bizni qo'llab-quvvatlab turgan akalarga, chorvador aka-ukalarimizga oldindan katta rahmat demoqchiman. Sog' bo'lasizlar aka. Xudo xolasa hozir chiqarib bo'ldi. O'chiroqlinglar. Mana. Bemalol sevib bersa ham. Endi molga to'g'risi o'tib ketib, bitta berib ko'rasiz. Ko'rishadi. Ko'pchilik bo'laveradi deyapti lekin. Men to'g'risi bu holatda molga bermagan bo'lardim, chunki o'tib ketib qolish xavfi bor. Mana. Pastdagi un holatiga olib kelib qo'ydi. Endi burimiz pushkali variantimiz. Mana shunday holatda bo'ladi. Bu drabilkamiz qulayligi poyaga, o'tga, hamma narsa juda ham qulay qilib ishlab chiqaryapmiz buni. Hozir mana shu ho'l poyamiz, bitta ishlatib yurgizib ko'rsatib beramiz buni. Hozir setkasi yo'q holatda bunimiz. Yurgiz adamni. Tamamdan avaz verirler, tamamdan çıkarıyorum. Mazda? Yarın kalk mı? Hop gelip de çıkarıyor oran. Ben bu adam şimdi kılı sorumlu uğradım bana. Oldu.
Hop, bu mana mahsulot çıkarı bo'ldi hozir. Mana ichida poya ham bor, yeringoq ham, keyin nima ham bor? Beda ham bor. Mana akalar ko'rib o'tdilaring, bu yog'iga endi o'zlaring bitta baho berasizlar. Xohlang pushka variantdan, xohlang unisidan. Endi boshda aytib o'tganimda, siz xohlaganingizni o'zingizga tanlang va shu tariqa ko'p o't chiqaraman deydigan bo'lsangiz, xashak boshqa mana buni bosorasizlar aka. Men don chiqaraman ko'proq yoki o't xashak chiqaraman desiz, buni ham bosoring. Farqi yo'q. Bular ham bemalol donni ham chiqaraveradi, o'tni ham, xashakni ham chiqaraveradi. Ho'l quruqdi, mana ko'rdinglar. Yevoradi. Shuning uchun biz bemalol aytishimiz mumkin va tavsiya berishimiz mumkin. Keyingi videomizda g'olibimizni, demak, xarid qilganlarni ichidan tanlaymiz, a? Xarid har bitta bizdan drabilka olgan odam nomerlar yozib boriladi. Bitta daftar qilamiz unga. Aha. Bitta daftar qilamiz. Daftar tayyorlab qo'yganman. Shu bugundan boshlab, a? Daftar, mana shu bugundan boshlab ketadi. Mana shunga yozib ketamiz. Ismlari, manzillari, telefon raqamlari. Bu daftar almashmaydi. Almashmaydi. Xohlasa. Iloji bo'lganda, iloji boramu. Mana shu yerga hamma uchala blogerimiz ham qo'l qo'yib bersalar ham, hoja aka. Keling, qo'l qo'yib beraymi? Ha. Ruchka olib chiqinglar. Yozadim shu ruchka. Mana shu yerga mana Sardor hoja akam o'zlari bitta qo'l qo'yadilar. Sanjaruz, Chimyonuz. Daftar almashmaydi demoqchi. Xo'p, bu yerda, demak, ismdan, familiyadan boshlayman. Islomov. Sardor. Ammo qo'l qo'yishimga necha baho berasizlar? Kommentariyada yozib qo'yasizlar. Bu yog'i endi Xitoy yograflari. Xo'p, qo'lni qo'yib qo'ydik. Bu yog'iga endi aloqaga chiqsalaring bo'ldi, xarid qilsalaring, xudo xolasa. Xo'p, bu yog'i xudo xolasa hammasi haqqoniy bo'ladi. Bizda hech qanaqangi bir aligisi yo'q. Mana egalariga ham hozir haqqoniy ravishda topshirdik. Inshaalloh yuzimiz yorug' va ikkinchi g'olib bo'lgan Mansurbek aloqaga chiqishingizni so'rardik va skrinshotlarni, video viziplarni qilib, video vizipni o'sha Telegram yoki WhatsApp orqali video vizipni qilib, siz o'sha o'zingizligingizni o'sha telefoningizda aniqlab bersangiz, maqsadga muvofiq bo'lardi, chunki mana bu Photoshopda ishlaydiganlar ham ko'p, ularga ishonib qolmang va harakat qilingki, aniq video vizipda ko'rsatib bersinlar, o'sha chizig'igacha-yu har birta harfigacha akkauntlari to'g'ri bo'lsin va to'g'ri insonga haqqoniyati borsin. Shuni so'rab qolgan bo'lardim va sizlardan yana bitta like kutib qolamiz. Like bosmagan bo'lsa, shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, mana endi qo'rqmasdan drabilkalarni xarid qilaverasiz va qish oyida eng qizig'i molingizni oldiga nush chiqarib, boshqa bo'lib u ola tutmaydi. Endi siz mana bunday holatda bersangiz, ham molingizga yordam bo'ladi, ham desa sizdan hech qanday uvol bo'lmaydi va baraka bo'ladi. Shuning uchun like gumbulatamiz va biz bilan bo'lsalang, xudo xolasa xursand bo'lamiz.